islom.uz mobil ilovasi haqida. Ushbu dastur sizni fazilatli shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari asos solgan Hilol nashriyot matbasi hamda islom.uz portaliga oid ma'lumotlar olamiga olib kiradi. Dasturdan mu'min musulmonlar uchun kundalik hayotda kerak bo'lib turadigan namoz va roza taqvimi, qibla yo'nalishi, Hilol elektron kutubxonasi, zikr ahlidan so'rang savol-javoblar dasturi, O'zbekiston masjidlari dasturi, islom.uz radiosi kabi foydali onlayn xizmatlar o'rin olgan. Shuningdek, dastur yordamida islom.uz portalidagi barcha saytlardan islom.uz, qur'on.uz, muslimat.uz, savollar.uz, info.islom.uz kabi saytlardan olingan eng so'nggi ma'lumot va yangiliklardan xabardor bo'lib turishingiz mumkin. Islom.uz portali mobil ilovasidan foydalanish qo'llanmasi. Mazkur ilova yordamida islom.uz portalining barcha sahifalaridan foydalanishingiz mumkin. Ilovada namoz vaqtlarini sozlab olish uchun ro'yxatdan o'zingizga eng yaqin shaharni tanlab olasiz. Islom.uz radiosi orqali ma'ruzalar, mavizalar, islom dini va islom olamiga oid yangiliklar, Qur'on tilovati, audio kitoblar va boshqa ilmiy ma'rifiy eshitirishlarni tinglashingiz mumkin. Qiblani ko'rsatuvchi kompas aniq ishlashi uchun mobil jihozingizni 8 raqami shaklida aylantirib olishingiz kerak. Ilovada alohida Ramazon taqvimi ham bor. Ramazon taqvimi iftorlik payti kirganda telefoningizga maxsus ovoz yuboradi. Taqvimda saharlik va iftorlik duolari, Ramazon oyi va roza ibodati bilan bog'liq hadislar ham berilgan. Azizlar, islom.uz mobil ilovasidan foydalanishda biror muammo chiqsa, bemalol ilova ma'muriga murojaat qiling. Islom.uz mobil ilovasi Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining ulkan ilmiy merosini o'rganish va o'rgatishda sizga eng yaqin yordamchi bo'ladi deb umid qilamiz.